Ushbu videomizni ostida kimi kommentariyasi ko'pgina layk yig'adigan bo'lsa, 100 dollar sovrinimiz bor. 100 dollar. Bunaqa narxga boshqa joydan xonadon topa olmaysizlar, qadrli do'stlar. Aniq ayta olaman, manzili Yangi Hayot, Sergeli 1da, 5-bekat, sutni orqasi va Sergeli 1 bozorchasini yonginasida 8-maktabni biqinida joylashgan dupleks xonadonimizni ko'rib chiqamiz. Sutni yoni bilan kirib keluvchimizda, qadrli do'stlar, darvoza qilingan, наружный парковка miz, bu yoqda подземный парковка miz juda ham mo'jaz qilingan шикарный xonadonlarimizni endi birgalikda ko'rib chiqamiz. Va o'rtoqlar, qaranglar, полностью g'ishtdan solingan xonadonimiz umumiy maydoni 200 kvadratdan iborat dupleks xonadon. Высота larga alohida e'tibor berasizlar. Balkonlarga ega, landshaft, ya'ni yashil hududni qoq o'rtasida joylashgan ushbu xonadonimiz ikki qavatdan iborat bo'lib, 86 va 86 kvadrat va лифтовая перегородка 37 kvadrat, 200 kvadratli xonadonimiz. Narxiga to'xtaladigan bo'lsa, 105 ming AQSh dollari belgilandi. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joyi bor. Qizartirib qo'yinglar, o'rtoqlar, bizga obuna bo'lish efirdan chiqmasin. Boya aytganimdek, kommentariy kim qoldirsa, unda eng ko'p layk yiqqan sovrini bor, o'rtoqlar.